Benzema Zidane'ni ortda qoldirdi. Azar yana jarohat oldi. La Liga sentyabr oyining eng yaxshi futbolchisi nomini e'lon qildi. Real Habeki AP klubiga o'tishga rozi. Assalomu alaykum. Real Madrid oilasi qirollik klubining ichki va tashqi tomondagi eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan tushirdamiz. Futbolchini toping. O'tgan galgi g'oliblarni tabriklaymiz. Sizlar videomizning yulduzlarisiz. Jumboq davom etadi. Real Madridning afsonaviy futbolchisi nomini toping va kommentariyaga yozing. Benzema bu natija bo'yicha Zidane ortda qoldirdi. Fransiya terma jamoasi hujumchisi Karim Benzema Millatlar Ligasi yarim finalda Belgiyaga qarshi 3-2 bo'lgan o'yinda gol urdi. Sportes xabariga ko'ra Benzema terma jamoadagi 32-chi golini urdi va Zinedine Zidane ortda qoldirdi. Eslatib o'tamiz, Fransiya terma jamoasi tarixida eng yaxshi to'p urar 51 ta golga ega bo'lgan Thierry Henry hisoblanadi. Futbol ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan kompaniyaga o'ting. 100% bonuslar, super keshbeklar sizni kutmoqda. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Azarning jarohati haqida ma'lumot berildi. Real yarim himoyachisi Eden Azar Belgiya terma jamoasi safida Fransiyaga qarshi o'yinda jarohat olgan edi. Uning jarohati jiddiy bo'lib chiqmadi. Belgiya terma jamoasi shifokorlari tomonidan o'tkazilgan tekshiruv natijasida futbolchining mushagidagi uzilish ro'y bermagani aniq bo'ldi. Uning mushagida toliqish hosil bo'lgan. 30 yoshli futbolchi yaqin kunlarda yana tibbiy ko'rikdan o'tadi. Azar joriy mavsumda na klubda na terma jamoasi safida to'liq o'yinda ishtirok etmagan. La Liga sentyabr oyining eng yaxshi futbolchisini e'lon qildi. Real hujumchisi Karim Benzema sentyabr oyida Ispaniya chempionatining eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Eslatib o'tamiz, o'tgan oyda 33 yoshli fransuz chempionatning 4 o'yinida maydonga tushib 6 ta gol urdi va 4 ta gol uzatma amalga oshirdi. Sentyabr oyida Real Madrid Karimning urgan gollari evaziga 3 ta g'alabani qo'lga kiritdi va hozirda turnir jadvalida 1-o'rinni egallab turibdi. Real Habeki APL klubiga o'tishga rozi. Real yarim himoyasi Isco Leicester qiziqishlar doirasiga tushib qolgan. Vijayashish nashrining xabariga ko'ra, turkiyalik 29 yoshli ispaniyalikni qishki transfer oynasida ijaraga olishga tayyor. Qayd etilishicha, futbolchi o'tishga rozi bo'lishi mumkin, chunki u Realda kam o'yin amaliyotiga ega bo'lmoqda. Isco'ning klub bilan shartnomasi 2022-yilning yozida tugaydi. Bu mavsumda u 6 ta o'yinda qatnashdi va 1 ta gol urishni uddaladi. Siz eng zo'riga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. Xalo Madrid, Olga Madrid.